Hurmatli kuzatuvchilar, boya ertalab обзор qilgan qassobxonani hozir o'zimiz mahallaga o'rnatyapmiz. Videoni oxirigacha ko'rsanglar, xudo xohlasa, hozir ofisdan chiqaman, mashinaga o'tiraman. Piyoda borsam ham bo'ladi, lekin mashinada bormoqchiman, chunki videoga olib, mollar qayerga qo'yapti, qanday qo'yapti, agar qo'yib bo'lmagan bo'lsa, video qilaman, xudo xohlasa. Mana ofisdan chiqdim. Aylo Kamaz, mana уже qo'yib bo'pti, adashmasam. Уже qo'yib bo'pti, mana o'sha yerga borish kerak. Hozir qoldim. Mana hurmatli tadbirkorlar, o'zimizni mahallaga qo'yib bergan qassobxonamiz. Boya to'liq обзор qildim. Mana.